Hozir bu Muqaddas opam Namangandan keldilar. Peshona, ko'z atrofi ishladik, yuzlari bilan ishladik. Muqaddas opa, sizga yoqdimi? Rosa yoqdi, rahmat. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Avvalgidan yaxshi. Ani nima, anaqalarim ko'tarildi. Yuzingizmi? Ha, yuzlarimdagi ajinlar yo'qoldi, mana ko'z atrofi. Ayniqsa mana peshonadagi ashla, mana tomonlardagi, mana yaklardagi hamma. Hali bu 14 kunda полный bloklanib tepaga ko'tariladi. Bular Namangandan kechasi 1da yo'lga chiqib keldik dedilar. Rosa xursand bo'ldim. Rahmat. Tanlovingiz uchun rahmat. Rahmat sizga ham. Qizlar bor bo'lsin-da. Albatta. Qizlari Piterdan keldilar. Siz uchun boryapman dedilar. Xursand bo'ldim. Onalarini olib kelishdi mana.